Bu videoga o'tmasdan oldin sizdan bir iltimosim bor. Sekundometringiz bormi? Bu qandaydir telefonda bo'lishi ham mumkin. Uni ishga tushira olasizmi? Bizga kerak bo'ladi. Bugun sizlar bilan birgalikda diqqatimizni qancha vaqt ushlab tura olishimizni sinab ko'ramiz. Diqqatingiz birinchi chalg'igan vaqtni yozib qo'ying. Bu bizga kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Unda boshlaylik. Albert Einstein, Marie Curie, Isaac Newton, Mozart. Bu kishilarning muvaffaqiyatlarining sirri faqat aql yoki iste'dodda deb o'ylaysizmi? Agar shunday o'ylayotgan bo'lsangiz, yana bir marotaba yaxshilab o'ylab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Mozart umri davomida 41 ta simfoniya yozgan. Newton 15 ta kitob nashr ettirgan. Marie Curie atigi 6 yil ichida 32 ta muhim ilmiy ishni amalga oshirgan. Einstein esa 50 yil kabi qisqa vaqt davomida 300 dan ortiq ilmiy maqola yozgan. Bularning hammasi bir kunda erishilgan narsalar emas. Ularning asosiy siri mehnatkashlikda. Bu yerda jismoniy mehnatkashlik haqida emas, balki aqliy mehnatkashlik haqida gapiryapman. Va bu qadar mehnatkash bo'lishning kalidi esa ishlayotgan vaqtda diqqatni jamlay olishda. Lekin qo'limizdagi bu telefon diqqatimizni chalg'itish uchun maxsus yaratilgandek. Ayniqsa uning ichidagi ijtimoiy tarmoqlarni gapirmasa ham bo'ladi. Shunday emasmi? Ammo bunday fikrlashdan voz kechishingiz kerak. Bu doimiy ravishda yomon yoki fast food ovqatlarni yeb sog'lig'ingiz buzilganda ovqatni ayblashga o'xshaydi. Ovqatni tanlash bizning qo'limizda bo'lgani kabi, diqqatimizni jamlash ham aslida bizga bog'liq. Jismoniy sog'liqni saqlash uchun sport bilan shug'ullansak, aql uchun ham shunday mashqlar qilishimiz kerak. Chunki unutmang, faqat ishlagan temirgina yaltiraydi. Ryan Doris va Steven Kotler. Ular Facebook, Audi kabi yirik kompaniyalarga va hatto Amerika armiyasiga odamlarning ish unumdorligini oshirish bo'yicha treninglar berib borishadi. Ularning aytishicha, bu ishning siri oqimda, ya'ni inglizcha flow holatida. O'ylab ko'ring, soatlab qilishdan zerikmaydigan ishingiz bormi? Aslida bor. Masalan, o'yin o'ynash, do'stlaringiz yoki sevgan insoningiz bilan birgalikda vaqt o'tkazish, yoki suhbat qilish, yoki film tomosha qilish. Bularning hammasi oqib ketadi. Shunday emasmi? Oqim degani ham xuddi shunday holat. Bir ishni oson va zavq bilan qila olish. Endi esa qilishingiz kerak bo'lgan ishlarni o'ylab ko'ring. Birinchi qiyinchilikda qo'limiz mana shu jihozga ketadi. Chunki bu zerikishdan qochish yo'li. Aqlimiz oqimdek oqishni xohlaydi, lekin bu ishlarda emas, telefonda. Aslida hayotimizni ham shunday qilib dizayn qilishimiz mumkin. Keling buni 4 ta asosiy qismda ko'rib chiqamiz. Birinchisi, to'siqlar. Telefon kabi chalg'ituvchi narsalar. Masalan, sport bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz yoki fitness zalga chiqmoqchi bo'lsangiz, vaqt yo'q yoki ish ko'p kabi bahonalar chiqadi. Buni yengish uchun o'zingizni majburlashingiz kerak. Bu bahonalarni oshib o'tsangizgina sport zaliga yoki fitness zaliga chiqa olasiz yoki davom ettira olasiz. Qo'lingiz telefonga ketsa, bu qiyinchilik oldida taslim bo'lish kabi. Uning o'rniga qiyinchilikka qarshi turing. Xuddi sportda bo'lgani kabi, u og'irlikni ko'tarishda davom eting. Ko'targan sari kuchingiz oshib boradi. Ikkinchisi, moyillik. Bu oqimga kirish qobiliyatingiz. Agar to'siqlarni olib tashlasangiz, lekin hali ham oqimga kira olmayotgan bo'lsangiz, o'zingizni ayblamang. Bu odatni o'zgartirish mashq talab qiladi. Masalan, ertalab uyg'onganda telefonga qarashni to'xtating. Eng muhim ishlaringizni birinchi 2-3 soatda qiling. Bu eng samarali vaqt hisoblanadi. Unutmang, kech boshlasangiz ish kun oxirigacha davom etadi. Agar ertalabdan boshlasangiz, butun kun sizniki bo'ladi. Uchinchisi, triggerlar. Bu oqimga kirishni osonlashtiradigan narsalar. Masalan, aniq maqsadlar, darhol natija ko'rish va qobiliyat bilan qiyinchilik o'rtasidagi muvozanatni saqlay olish. Bunga o'yinlardan misol keltirsak bo'ladi. O'yinlarni o'ylab ko'ring. Maqsad aniq, darajangizni oshirish. Harakatlaringiz so'ngida natijangizni o'zingiz ko'rasiz.
Xuddi shunday, qiyinchilik ham qobiliyatlaringizdan biroz yuqorida. Na oson, na imkonsiz bo'lishi kerak. Ishda ham xuddi shunday qiling. Bir olib borilgan ilmiy tadqiqotda ish tanlayotganda qobiliyatlaringizdan taxminan 4 yoki 5% qiyinrog'ini tanlashingiz kerakligi aniqlangan. Bu yerda 4 yoki 5 kabi raqamlarga to'xtalib qolmaslik kerak. Muhimi qobiliyatlaringizdan, ya'ni qila olishingiz yoki qila oladigan ishlaringizdan biroz qiyinrog'ini tanlashga harakat qiling. 4-inchisi halqa. Oqimga kirdik, lekin bir muddatdan so'ng zerikamiz va qo'limiz yana bu telefonga ketadi. Ko'p odamlar bu qiyinchilikda taslim bo'ladi. Lekin o'ylab ko'ring, videoni boshida aytganimiz kabi, Einstein, Mozart, Marie Curie kabi muvaffaqiyatli insonlar bu ishda muvaffaq bo'la oldi. Chunki ular davom eta oldi. Buning uchun diqqat vaqtimizni uzaytirishimiz kerak. Masalan, bir kitob o'qiyapsiz va zerikdingizmi? O'qishda davom eting. Faqatgina o'qing. Bu nuqtadan so'ng maqsadingiz endi kitobdan foyda olish yoki yozilganlarni tushunish emas, balki diqqat davomiyligingizni oshirish uchun mashq qilish. Qandaydir foydali video ko'ryapsizmi? Oxirigacha ko'rishda davom eting. Qandaydir boshqa bir ish qilyapsizmi? Ma'lum bir ishni yoki ma'lum bir qismini tugatmasdan to'xtatmang. Bu chidamlilik mashqi hisoblanadi. Harakat qilmasangiz natija ham bo'lmaydi. Endi esa video boshidagi tajribaga qaytamiz. Sekundometringizni tekshiring. Diqqatingiz qachon chalg'idi? Buni yozing va ko'zingiz ko'radigan joyga qo'ying. Chunki o'zingiz natijalaringizni ko'rishingiz kerak va buni har kuni takrorlashga harakat qiling. Chunki buni sport bilan shug'ullanishga o'xshatish biroz noto'g'ri, chunki u yerda siz muskullaringizning qanday o'zgarganini bemalol ko'ra olasiz. Ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin albatta. Lekin bu yerda siz natijalaringizni ko'ra olmaysiz. Shuning uchun ham qandaydir ish qilishdan oldin sekundometrni ishga tushiring va birinchi diqqatingiz chalg'igan vaqtni yozing va uni ko'rinadigan joyga qo'ying. Shunday qilsangiz, diqqatingizning 5 daqiqadan 10 ga, 10 daqiqadan esa 20 daqiqaga o'sganini ko'rasiz. Hayotingizni o'yin kabi qilishga harakat qiling. Oson va zavqli. Har kuni yangi vazifalar, yangi muvaffaqiyatlar. Telefonni cheksiz o'tkazishdan saqlaning va uzoq turing. Chunki bu bir tuzoq. Endi esa hayotingizning eng yaxshi o'yinchisi bo'lish uchun harakatni boshlang.